Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun Matematika sizlar bilan biz matematika fanining o'qish metodikasi matematika boshlang'ich darslarida matematika darsdan o'qish tashqari metodikasi mashg'ulotlarni nazariy nazariy asoslari haqida gaplashib o'tamiz. Biz bugun Bilamizki, zamonaviy ta'limda boshlang'ich quyidagi rejalar rejalar asosida asosida yordam yordam bermoqchimiz. bermoqchimiz. Birinchi rejamiz matematika o'qish metodikasi fani mashg'ulotlari predmeti, maqsadi va vazifalari. ta'lim sifatini Ikkinchi rejamiz metodikaning boshqa fanlar bu bilan mashg'ulotlar o'quvchilarning bilimini mustahkamlaydi. Uchinchi rejamiz esa Matematika va o'qish metodikasi darslarga qo'yiladigan talablar va ularning turlari va to'rtinchi oxirgi rejamiz metodikaning nazariy va amaliy ahamiyati haqida gaplashamiz. Shuning uchun matematika mashg'ulotlarini tayyor bo'lsangiz, birinchi reja haqida gaplashib olishni boshlaymiz. Demak, matematika o'qish metodikasi fanining predmeti, boshlang'ich sinflarda matematika o'qish metodikasi fanining predmeti. Bu boshlang'ich ta'lim bosqichida darsdan tashqari mashg'ulotlarni qanday to'g'ri, samarali va izchil darsdan tashqari mashg'ulotlar nima? Bu o'quvchilarning dars vaqtida olgan bilimlarini o'quvchilarda matematika tushunchalarini shakllantirish jarayonini, matematika bilimlarini ixtiyoriy yoki yarim ixtiyoriy o'zlashtirish mexanizmlarini, ta'lim bilimlarini oliyotlarga yetkazishning metodi vosita va shakllari rejasidagi majburiy darsdan tashqari bir so'zda aytadigan bo'lsak, bu fan nimani o'qish kerak, qanday o'qish kerak va qaysi vosita yordamida o'qish kerak degan savollarga javob berar ekan. Matematika o'qish metodikasi matematika darsdan tashqari mashg'ulotlarning vazifalari asosiy maqsadi bu ularda mantiqiy bilimlarni chuqurlashtirish, mantiqiy tafakkurni rivojlantirish va matematika savodxonligini oshirish hisoblanadi. Bundan tashqari matematika faniga nisbatan ularni hayotiy vaziyatlarda hisob-kitoblardan foydalana olish, matematika o'qitishda darsdan tashqari mashg'ulot shakllarining bu fan o'quvchilardan nafaqat matematika o'rgatmash, balki matematika tushunchalarini chuqur va ijodiy va ma'naviy sifatlarni rivojlantirish, iqtidorli o'quvchilarni qo'llab-quvvatlash hamda matematika fanining matematika o'qish metodikasi fanining vazifasi esa o'quvchilarning yoshi psixologik xususiyatlari quyidagilardan iborat. Matematika o'qish metodikasining vazifasi nazariy vazifalar, amaliy vazifalar hamda tarbiyaviy faol va qiziquvchan bo'ladi. Nazariy vazifalarga kelib qolgan orqali bilimlarni tezroq va samaraliroq o'zlashtiradilar. Matematika tushunchalarini, ya'ni son, amal, geometrik shakl va formulalarni bosqichma bosqich shakllantirish usullariga chiqish, o'quvchilarga bilim berishda didaktikning darajasi jihatlarini qo'llash, matematika fanining asosiy bo'limlarini o'quvchilarga aniqlik yetkazish va yo'llarni aniqlashdan iborat. Amaliy vazifalar esa matematika bilimlarini o'qishda samarali metod va texnologiyalardan foydalanish, o'quvchilarning amaliy faoliyatini tashkil etish, ya'ni hisoblash, o'lchash, taqqoslash, matn yechish kabi to'g'rilarni rivojlantirish, o'quvchilarda mustaqil ilmiy asoslangan ishlashga, matematika fanining asosiy tushunchalarini qilish o'rgatish, ya'ni dars jarayoniga materiallar, yoshlar va texnik vositalar, axborot texnologiyalaridan foydalanish orqali samaradorlikka erishishdan iborat. Va oxirgi vazifasi tarbiyaviy vazifasi esa o'quvchilarda aniqlik, mantiqiy diqqat, izchillik va sabr-toqat zanjirini shakllantirish, matematik faoliyat orqali ijodkorlik, mustaqillik, mehnatsevarlik va mas'uliyatni tarbiyalash va bolalarda ilmiy dunyoqarashni kengaytirish, ularda hayotiy jarayonlarni matematika tushunish ko'nikmalarini rivojlantirishdan iborat tarbiyaviy ahamiyat ekan. Xo'p, boshlang'ich sinflarda matematika o'qitish metodikasining boshqa fanlar bilan aloqasi. Boshlang'ich sinflarda matematika o'qish metodikasi mustaqil fan bo'lsa-da, u boshqa ko'plab fanlar bilan bog'liq holda rivojlanadi. Chunki matematika o'qitish jarayoni nafaqat bilim berish, balki bolalarning bir xil mavzuni pedagogik va mantiqiy rivojlanishi ham taqozoga o'zlashtiradi. Shu sababli bu fan pedagogika, mazkur mashg'ulotlar matematika faniga va matematikani kuchaytiradi hamda qiziqish esa o'quvchilar bo'ladi. Pedagogika bilan aloqasi pedagogikani oshiradi, ularning ta'lim va tarbiya nazariyasini o'rgatish fan hisoblanadi. Sifatida matematika o'qish metodikasi pedagogika matematikasidan tashqari chunki har qanday dars jarayoni ta'lim jarayoniga ajralish, uni har tomonlama tarbiyalashlarning bilimlarini mustahkamlash, pedagogika yordamida o'qituvchi darsni qanday tashkil qilish, matematika faniga bo'lgan qiziqish, tarbiyaviy maqsadlarga erishishni belgilaydi. Nazariy jihatdan psixologiya bilan aloqasi esa tizimli boshlang'ich sinf o'quvchilari yosh jihatdan o'ziga xos psixologik xususiyatlarga ega hamda barkamol shaxsni tarbiyalash xususiyatlariga ega vosita bo'lib xizmat qiladi. Matematika o'qish metodikasi pedagogika chunki har psixologiya bilan esa boshlang'ich sinf o'quvchilari yosh jihatdan o'ziga xos psixologik xususiyatlarga psixologiya fani yordamida o'qituvchi bolalarning xotirasi, diqqatini jamlashi, tasavvuri va tafakkuri va qiziqishini hisobga oladi. Bu esa matematika o'qish metodikasida darslarni samarali rejalashtirish, o'quvchilar bilimini baholash va individual yondashuvni ta'minlash imkonini beradi. Bundan tashqari didaktika bilan aloqasi didaktika ta'limning umumiy qonuniyatlari va tamoyillarini o'rganish hisoblanadi. Shuning uchun matematika o'qitish metodikasi didaktik tamoyillariga, ya'ni ilmiylik, izchillik, tizimlilik, ko'rgazmalilik va nazariy va amaliyot birligiga tayanadi. Masalan, matematika
matematik tushunchalarini bosqichma-bosqich o'rgatish, bilimlarni hayotiy vaziyatlarga bog'lash didaktikaning asosiy talablari hisoblanadi. Falsafa bilan aloqasi esa falsafa tafakkur qonuniyatlarini o'rganadi. Matematika o'qitish metodikasi falsafa bilan bog'liq, chunki o'quvchilarning mantiqiy fikrlashga, voqelikni tahlil qilishga va xulosalar chiqarishga o'rgatadi. Ayniqsa dialektik tafakkur orqali matematik tushunchalarni o'sishi, rivojlanishi va o'zaro bog'liqligi tushuntiriladi. Xo'p, matematika fani bilan aloqadorligi esa metodika bevosita matematikaning o'ziga asoslanadi, chunki boshlang'ich ta'limda o'rgatilayotgan sonlar, amallar, kattaliklar, shakllar, masalalar matematik bilimlarning boshlang'ich bo'g'inidir. Shu bois metodika matematikaning nazariy mazmunini o'quvchilarga sodda va tushunarli shaklda yetkazish yo'llarini ishlab chiqadi. Tilshunoslik bilan aloqasi. Boshlang'ich sinf o'quvchilari matematik tushunchalarni o'zlashtirish jarayonida nutqdan foydalanadi. Matematika o'qitish metodikasi tilshunoslik bilan uzviy bog'liq bo'lib, bolalarning matematik nutqini shakllantirish, atamalarni to'g'ri ishlatish va fikrni aniq ifodalashga yordam beradi. Axborot texnologiyalari bilan aloqasi esa hozirgi davrda matematika o'qitish metodikasi zamonaviy axborot texnologiyalarsiz tasavvur etilmaydi. Kompyuter dasturlari, interaktiv taxtalar, multimedia vositalari o'quvchilarda bilimlarni samarali o'zlashtirishga yordam beradi. Bu esa metodikaning informatika, axborot kommunikatsion texnologiyalari bilan bog'liqligini ko'rsatadi. Xulosa sifatida shuni aytib o'tish kerakki, demak matematika o'qitish metodikasi mustahkam bo'lishiga qaramay, u pedagogika, psixologiya, didaktika, falsafa, matematikaning o'zi tilshunoslik va axborot texnologiyalari bilan uzviy bog'liq holda rivojlanadi. Aynan shu aloqadorlik tufayli metodika fan sifatida yanada takomillashadi va boshlang'ich sinf o'quvchilariga matematik bilimlarni samarali yetkazish imkonini beradi. Rejamizning ikkinchisi matematika o'qitish metodikasi dastlari qo'yiladigan talablar va ularning turlari haqida gaplashib o'tamiz. Matematika o'qitish metodikasi dastlari qo'yiladigan talablar quyidagilardan iborat hisoblanadi. Birinchisi didaktik talablar, ikkinchisi psixologik pedagogik talablar, uchinchisi metodik talablar, to'rtinchisi tarbiyaviy talablar, beshinchisi baholash va nazorat qilish talablari hisoblanadi. Bilamizki, didaktik talablarning o'zi ham 3 ta asosiy bo'g'inni o'z ichiga oladi. Birinchisi maqsad mohiyatlik, ya'ni har bir matematika darsi aniq maqsadga yo'naltirilgan bo'lishi kerak. Masalan, qo'shish va ayirish amallarini o'rgatishda, ularning kundalik hayotda xarid qilishda, vaqtni hisoblashda qanday qo'llanilishini ko'rsatish mumkin. O'quv materiallarining aniqligi va izchilligida esa matematik tushunchalar, son, shakl, o'lchov, amal oddiydan murakkabga tomon izchil o'rgatish lozim hisoblanadi. Va albatta matematikani o'rgatayotganimizda o'quvchilarga sistematik yondashuv asosida o'rgatishimiz kerak. Ya'ni o'quvchilarning son tushunchasini, arifmetik amallar, masala yechish, geometrik tasavvur kabi ko'nikmalar izchil va bosqichma-bosqich rivojlantirilishi zarur. Psixologik pedagog talablari esa har bir fanga qo'yiladigan talab hisoblanib, bunda birinchisi o'rinda o'sha biz o'rgatayotgan ma'lumotlar yoshga mos shaklda bo'lishi kerak, o'quvchilarning individual qobiliyatlarini hisobga olish kerak va bu fanga qiziqishini oshirish uchun motivatsiyani oshirishimiz kerak ekan. Demak, yoshga moslik, ya'ni boshlang'ich sinf o'quvchilari ko'rgazmalik va amaliy mashg'ulotlarga tayanib o'rganadilar. Shuning uchun matematika darslarida qiziqarli, o'yinli va vizual materiallarga boy bo'lishi kerak deb hisoblanar ekan. O'quvchilarning individual qobiliyatlarini hisobga olishda esa har bir o'quvchining matematik tafakkuri turlicha rivojlanadi. Shu sababli kuchli va qiyinroq o'zlashtiradigan o'quvchilar bilan individual yondashuv zarur. Motivatsiyani oshirishda esa matematika darslarida o'yin elementlari, qiziqarli masalalar, hayotiy vaziyatlardan olingan misollardan foydalanish orqali o'quvchilarda fanga qiziqishni orttiradi. Metodik talablar esa mashg'ulotlarning xilma-xilligi, innovatsion texnologiyalardan foydalanish hamda guruhli va individual ishlash kabi bir necha bo'g'inlarni o'z ichiga oladi. Ya'ni mashg'ulotlarning xilma-xilligi deganda biz matematika darslarida og'zaki hisoblash, yozma amallar, masala yechish, mantiqiy topshiriqlar, didaktik o'yinlardan foydalanish kerak. Ya'ni har bir dars alohida har xil ko'rinishda, shakllarda bo'lishi kerak. Agar bir xil shaklda olib boriladigan bo'lsa, darsda zerikish va ushbu fanga bo'lgan qiziqishi so'nib borishi mumkin. Innovatsion texnologiyalardan foydalanish, ya'ni hozirgi kunda biz interaktiv doskalardan, elektron testlardan, multimedialardan foydalanish o'quvchilarning fanni chuqurroq o'zlashtirishiga yordam berar ekan. Guruhli va individual ishlash, murakkab masalalarni guruh bilan muhokama qilish hamda oddiy topshiriqlarni o'quvchilarning mustaqil yetishtirish orqali hamkorlik va mustaqillik ko'nikmalarini shakllantirishga yordam berar ekan. Va bizga eng asosiy talablardan biri bu tarbiyaviy talablar hisoblanadi. Tarbiyaviy talablar bu axloqiy estetik tarbiya hamda hayotiylik, ya'ni axloqiy estetik tarbiya matematika darslarida aniqlik, izchillik, sabr-toqat kabi sifatlarni o'quvchilarda tarbiyalash zarur. Hayotiylik esa masalalarni hayotiy vaziyatlar bilan bog'lab yetish orqali o'quvchilarning iqtisodiy savodxonlikka, vaqtni qadrlashga, to'g'ri qaror qabul qilishga o'rgatar ekanmiz.
nazorat va baholash talablari. Davriy baholash hamda shaxsiy yutuqlarni e'tirof etish kabi bir nechta bo'limlarga bo'linadi. Davriy baholash u matematik darslarda oraliq testlar, og'zaki yozma nazoratchilar orqali o'quvchilarning bilimlari aniqlanadi. Shaxsiy yutuqlarni e'tirof etishda esa o'quvchilarning mustaqil yechgan masalalari, tezkor hisoblashdagi muvaffaqiyatlari muntazam rag'batlantirilishi zarur ekan. Xulosa sifatida aytishimiz mumkinki, matematika o'qitishda ushbu dars talablariga alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Har bir o'tilayotgan 45 daqiqalik darsimiz sifatli va samarali bo'lishi uchun ushbu yuqoridagi talablarga rioya etgan holda dars o'tishimiz kerak ekan. Buguncha sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.